Tezkor yangilik. O'zbekistonda nimalar bo'lmoqda? O'zbekistonda hamma narsalar sotila boshlandi. Navbat O'zbekiston Mudofaa vazirligining foydalanilmayotgan avtotransport vositalari sotuvga qo'yildi. Vazirlar mahkamasining 2021-yil 13-avgustdagi O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligining umumfuqaro foydalanishda bo'lgan va bo'shayotgan avtotransport vositalarini sotish tartibini yanada soddalashtirish to'g'risidagi 519-son qarori qabul qilindi, deb xabar beradi Norma. Qaror bilan Mudofaa vazirligining o'ziga tegishli umumfuqaro foydalanishda bo'lgan va bo'shayotgan avtotransport vositalarini Mudofaa vazirligi harbiy xizmatchilari, ishchi va xizmatchilarga yopiq auksionlar o'tkazish orqali sotish to'g'risidagi taklifga rozilik berilgan. Tezkor xabar. Mashhur jurnalist Otabek Mahkamov og'ir ahvolda ekan. U o'lib qolishi mumkin, deyapti. Agar o'lib qolsam, butun dunyo o'zbeklari yig'ilib, O'zbekiston sog'liqni saqlash sistemasini yo'lga qo'yishni, poraxo'rlikni yo'qotishni so'radi. Otabek akani aytishicha, boshqa sohalar singari sog'liqni saqlash ham poraxo'rlik botqog'iga botgan ekanda, afsus.